Qirg'izistonda keng tarqalayotgan koronavirus sabab mart oyi oxirida respublikada karantin joriy qilinib, barcha jamoat joylari, jumladan masjidlar ham yopilgan edi. Iyun oyi boshida karantin talablari yumshatilishi ortidan 3 oyga yaqin yopiq turgan ibodat maskani musulmonlarga qayta eshigini ochdi. O'sh shahridagi Sulaymon tog' masjidiga musulmonlar uzoq tanaffusdan so'ng ilk juma namozini o'qish uchun kelmoqda. Aksariyat insonlar masjidga yuzqop bilan kelayotganini kuzatish mumkin. Yuzqoplari yo'qlarga esa darvoza oldida bepul berilmoqda. Har bir namozxon tana harorati tekshirilib, qo'llariga tozalash suyuqligi sepilgandan so'nggina masjid ichkarisiga kirishga ruxsat berilyapti. Sulaymon tog' masjid imomi Nurlanbek Madaliyev ibodat maskani har kuni dezinfeksiyalanib, odamlarga tozalik qoidalariga amal qilishlik tushuntirilayotganini aytadi. Mechitni kundiga tozalab o'tamiz. Sebebi mechitga har qanday odam keladi. Ko'p odam keladi ekan hamma. Ana shuna bizning mechitda o'zingiz guvoh bo'lganday yo'ldan bo'yinda bu yerda jalang'ala mestniy jergilikli jamoat emas, ko'pincha yo'ldan o'tgan yo'lovchilar kirishadi. Ochoqqa baylanishdi, mechit kundiga dezinfeksiya qilinib turilyapti. Uning so'zlariga ko'ra, masjid ichkarisida ham virus tarqalishi tahdidini kamaytirish choralari ko'rilgan. Ibodat paytida namozxonlar 1,5 metr masofani saqlamoqda. Ular shu tarzda juma namozini ado etadilar. Ro'zi Muhammad aka karantin paytida namozlarni uyda o'qiganini, masjidlar ochilishi va yana jamoat bilan namoz o'qish imkoni paydo bo'lganidan xursand ekanini aytadi. Jamoat va musulmonlar o'zi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatlari jamoat bo'lib o'qigan. Eskidan ham burundan ham o'qigan, endi mana kasallik tufayli jicha ajrab qoldi jamoatdan. Bu bo'lmas ekan. Jamoatman o'qiganimizga Allohga shukr. So'nggi kunlarda respublikada koronavirusga chalinganlar soni ortib borar ekan, hukumat qayta karantin joriy qilinishi mumkinligidan ogohlantirmoqda. Odamlar jamoat joylarida, bozor, kafe, restoran, jamoat transporti va xalqqa xizmat ko'rsatish idoralarida virusdan saqlanish qoidalariga amal qilmayotgani aytiladi.